Massachusetts shtati Cambridge shahri Harvard universitetidan alangali mobil salom. O'tgan 1 yildan beri siz bilan shu yerdan turib aloqadaman. Harvard taassurotlarim, bu yerdagi o'qishim haqida hikoya qilib berishga harakat qildim. Qolaversa dunyo ishlari haqida gaplashib bordik, savol-javoblar qildik va kelasi haftadan boshlab siz bilan Washingtondan turib bog'lanaman. Men bu yerda o'tgan yoz o'qishni boshlayotganimda olam ancha boshqacha edi. O'zbekistonda masalan Islom Karimov prezident edi, Amerikada Barak Obama hali ham rahbar edi. Bugun bilasiz, dunyo yangi odamlar qo'lida va kurrai zamin charxpalagi xalqaro siyosat boshqa tarafga qarab aylanayotgandek yangi bir yo'nalishda. Mendan ko'pincha albatta tabiiyki Harvardda o'qish qanaqa deb so'rashadi. Londa qilib javob beradigan bo'lsam, 1636-yilda ochilgan bu dargohda hayot qaynaydi. Bu yerda 20 mingga yaqin talaba o'qiydi, ko'plab sohalarda yetakchi universitet. Men o'zim siyosiy boshqaruv yo'nalishida diplom oldim, yana bir magistrlik unvonini qo'lga kiritdim va Amerika poytaxtiga qaytayapman. Albatta, talabalik davrimda jurnalistik faoliyatimni to'xtatganim yo'q. Bu soha egalari yaxshi biladiki, jurnalistman, muxbirman degan odam ishdan to'xtay olmaydi. Xullas, o'qiyman degan odamga Harvard jannat, lekin tinimsiz sinov va mashaqqat, yuksak mas'uliyat va matonat, cheksiz toqat va qattiq mehnat, shu bilan birga keskin raqobat. Bularning barchasiga chida berishingiz, bardosh qila olishingiz kerak. O'qishga kirish oson emas, kirgandan keyin o'qish oson emas, qolaversa qimmat maxsus stipendiyalar olishingizga to'g'ri keladi. Lekin bilim istagan, ilmga chanqoq odam uchun bu yer maza. Xullas, maza qilib o'qidim va mana endi yana ishga qaytayapman. Sizni hozir talaba sifatida universitet bo'ylab sayrga taklif qilmoqchiman. Tomosha qilasiz degan umiddaman. Mobil salom deb saytimizda va YouTube'dagi kanalimizda qidirsangiz, bir dunyo material chiqadi. Ular orasida albatta Harvard manzaralarini ham topishingiz mumkin. Siz bilan doimiy ravishda aloqadamiz. Savollar bo'lsa yozing, ularga javob berishga harakat qilamiz va eng qizig'i, sizning fikr va mulohazalaringizni ham kutib qolamiz. Tomosha qilib boring. Harvard universitetidan men Navbahor Imomova.